Yurtimiz dalalarida yetishtirilgan sarxil mevalar, sabzavot hamda polis ekinlari, oziq-ovqat mahsulotlarini xalqimizga peshma-pesh sifatli tarzda yetkazib berish maqsadida respublikamiz bozorlarida arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari faoliyat yuritmoqda. Savdo nuqtalarida narx-navo barqarorligini ta'minlash Bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan doimiy nazoratga olingan. Yangi yil shukuhi kezayotgan ushbu kunlarda poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanidagi Navro'z dehqon bozorida ham arzonlashtirilgan savdo yarmarkasi samarali faoliyat yuritmoqda. Bayram munosabati bilan yangi tashkil etilgan savdo nuqtalarida ham odamlar gavjum. Aholi Farg'ona viloyati fermerlari, dehqon va tomorqayer egalari tomonidan yetishtirilgan sarxil meva hamda sabzavotlarni cho'ntakbop narxlarda xarid qilishmoqda. Oltiariq uzumlari, Bag'dod, Quvasoyda yetishtirilgan sarxil mevalar, olma, anor, shaftola, vitaminlarga boy sabzavotlar peshma-pesh yetkazib berilyapti. Furqat tumanidan mol va qo'y go'shti keltirilayotgan bo'lsa, Beshariqning asali, tovuq go'shti, tuxum mahsulotlari xaridorlarga taqdim etilyapti. Aholilarimiz ko'tarinki kayfiyatda, xursandchilik kayfiyatida yurishibdilar. Navro'z dehqon bozorida mana bugungi kunda arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari tashkil qilganmiz. Bosh prokuratura qoshidagi departament xodimlari birgalikda mana arzonlashtirilgan yarmarkalar tashkil qilganmiz. 50 mingdan 55 minggacha go'shtlarimiz sotilmoqda. Kartoshkalarimiz 2800 dan 3500, 3700 gacha sotilmoqda. Tuxumlarimiz 700 dan 1000 so'mgacha. Shakarlarimiz sotilyapti. 7800 dan shakar, arzonlashtirilgan shakarlar. Pista yog'i mahsulotlari 16 mingdan sotilyapti. Paxta yog'i mahsulotlari 13600 dan sotilyapti. Hammasi aholilarimiz uchun arzonlashtirilgan narxda yaratib qo'yganmiz. Departamentda hamkorlikda bir tomondan biz yarmarka tashkil qilganmiz, bir tomondan Farg'ona viloyatidan biriktirilgan vakillarimiz kelib yarmarka tashkillashtirilgan. Farg'ona viloyati fermer xo'jaliklarida yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini mana yarmarkalarga olib kelib arzonlashtirilgan narxlarda sotish yo'lida. Bunda biz bozor ma'muriyati Farg'ona viloyatiga joy ajratib bergan, maxsus rasta qildirib berganmiz. Yarmarkalardan patta puli, soliq olinmaydi, rastalar uchun pul olinmaydi. Dehqonlarimizga hamma sharoitlar yaratilib berilgan. Mehmonxonalar, yotoqxonalar tashkillashtirib qo'yganmiz. Qish kunlari sarxil meva va sabzavotlar darmondori vazifasini o'taydi. Shu sababli aholining xarid ko'rsatkichi ortgan. Savdo yarmarkasida bir kunda 7 tonna oziq-ovqat mahsulotlari sotilmoqda. E'tiborlisi fermerlar kengashi qoshidagi tomorqa xizmatlari yordami bilan aholi tomorqalarida yetishtirilgan mahsulotlar ham yarmarkaga arzon narxlarda kirib kelmoqda. Savdomiz juda ham zo'r, narx-navomiz juda ham arzon. Turp shalg'omlarimiz 3000 dan, lavlagilar 3000 dan, sabzilarimiz 2000 dan. Karomlarimiz 3,5 mingdan sotyapmiz. Odamlarning kayfiyati nihoyatda zo'r. Yarmarkamizda odam nihoyatda ko'p. Hamma xursand, bayram kayfiyati juda ham yaxshi. Sotilayotgan barcha mahsulotlarimiz sifati juda ham yaxshi, a'lo darajada. Mijozlardan hali norozichilik tushgani yo'q. Sifatli va xaridorgir qishloq xo'jaligi mahsulotlarining aholiga arzonlashtirilgan tarzda sotilishida departament xodimlari yaqindan ko'maklashmoqdalar. Bizning Navro'z bozorimizda arzon. Narx ushalib turibdi. Ana u shakar ham sotyapti 7800 dan. Mayda juda mana sabzavot mevalar ham ko'p narsasi arzon. Yurtimizda albatta osmonimiz tinchlik bo'lib yurgani biz uchun katta baxt. Inshaalloh hamisha tinchlik bo'lsin. Olmazor tumanidagi Qoraqamish dehqon bozorida ham bayramona ko'rinish. Bu bozorga kelayotgan har bir xaridor kayfiyatini ko'tarayotgani shubhasiz. Bozor hududida tashkil etilgan arzonlashtirilgan savdo yarmarkasidan aholi uchun zarur oziq-ovqat hamda qishloq xo'jaligi mahsulotlarining istalgan turini topasiz. Ayniqsa shu kunlarda Surxondaryo viloyati dalalarida yetishtirilgan sabzavot va mevalar, polis mahsulotlarining bozori yanada chaqqon. Jarqo'rg'ondan kuniga 600 kg'dan ortiq go'sht mahsulotlari yetkazib kelmoqda. Oilam bilan chiqib bozorga xarid qildik. Hamma narsa arzon, hamma bayram kayfiyatida. Mana shuncha sharoitlarni qilib bozorlarimiz obod. Xohlagan qishloq xo'jalik mahsulotlarini sotib olasiz. O'zingiz nima oldingiz? O'zim shu kerakli hamma narsani mana shu bozordan oldik. Yarmarkada fermerlar kengash qoshidagi tomorqa xizmatlari yordami bilan Voha tumanlari aholisi tomorqalarda yetishtirilgan sifatli qishloq xo'jalik mahsulotlari savdosi avjida. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Toshkent shahar boshqarmasi xodimlari yarmarkadagi narxlar barqarorligini ta'minlamoqda. Shuningdek, qishloq xo'jaligi vazirligi, Davlat soliq qo'mitasi mutaxassislari, Ichki ishlar vazirligi xodimlari ham ushbu jarayonga jalb etilgan. 55 ming so'mdan go'shtlar sotamiz. Bu qani go'shtlar yaxshi, kuniga 200 kilo, 300 kilo.
Hamma xursand. Qo'y go'shtlarimiz bor 58 ming so'mdan sotyapmiz. Hammaga yoqyapti, ya'ni kelishyapti olib, xursand bo'lishyapti, yangi kayfiyatida. Xaridlar xudo xolisa yaxshi kayfiyatda zo'r o'tyapti hammasi. Bugun xudo xolisa 400 kilo, 500 kilo sotaman. Surxondaryo viloyatidan keltirilgan go'shtlarimiz. 2 kilo odam olgan odam, ya'ni kelib 5 kilo, 6 kilo olib ketishyapti go'shtlarni. Ana go'shtlar narx tushgandan xursand bo'lishyapti hammaligi. Departament tomonidan narxlar nazorat qilinadi. Hozir kunda mana savdo yarmarkasi tashkil qildik. Surxondaryo viloyati bizga biriktirilgan. Surxondaryo viloyatini arzonlashtirish yarmarkasi savdosi tashkil qildik. Undan tashqari o'zimizning hisobimizdan Olmazor tumani prokuratura qo'shdagi departament bilan birgalikda qo'shimcha ravishda 50 ta yana tadbirkorlarimizga o'zimizning hisobimizdan yaratib berdik joylarimizni. Hozir kunda mana go'sht mahsulotlarimiz 55 mingdan mol go'sht sotilyapti, 58 mingdan qo'y go'sht sotilyapti. Kartoshka mahsulotlarimiz 3,5 mingdan 3,700 mingga sotilyapti. Ularning zaxirasi keladigan bo'lsak, hozir kunda kartoshkamiz zaxirasi 25 tonna zaxiramiz bor. Sabzimiz 3 tonna zaxiramiz bor, tuxumimiz bor. 900 mingdan sotilyapti, ham arzonlashtirilgan. 80 mingta tuxumimiz zaxirasi bor. Kayfiyat xalqimizda yaxshi. Ko'rib, hamma xursand. Xaridlar ham ko'p, yaxshi savdo bo'yapti. Tadbirkorlarimiz ham xursand, xalqimiz ham xursand. Departament xodimlari bilan birgalikda narx-navolarni nazorat qilib turibmiz. Har kuni shu bozor ochilishdan to yopilishguncha nazorat qilib turibmiz. Bunaqa sunniy oshishlar yo'q. Yurtimiz bozorlari farovonlik va to'kinlik manbaidir. Qish faslining qoq o'rtasida qay biriga bormang, go'yo yozdagidek to'kin sochilikdan ko'z yayraydi. Eng muhimi, oziq-ovqat mahsulotlari hamyonbop narxlarda sotilmoqda. Yangi yilning dastlabki kunlari poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi Aviasozlar dehqon bozori ham gavjum. Savdo majmuasida oziq-ovqat qishloq xo'jaligi mahsulotlari narxining arzonligi Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Toshkent shahar boshqarmasi xodimlari nazoratida. Muhimi, oziq-ovqat uzluksizligi ta'minlanmoqda. Asosiy maqsad yangi mahsulot bozor rastasiga chiqquniga qadar narxlar ko'tarilishining oldini olish. 2021 yildan boshlab Toshkent shahar bo'yicha 12 ta bozorlar bo'yicha viloyatlar biriktirilgan bo'lib, o'sha viloyatlardan qishloq xo'jalik mahsulotlari uzluksiz ta'minlanib kelindi. Bulardan ko'zlangan maqsad aholini arzon sifatli qishloq xo'jalik mahsulotlari bilan ta'minlash. 2022 yilga kelib bu yana manzilli davom ettirilmoqda. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini ta'minlash chora-tadbirlari ishlab chiqilgan. Baliq sanoat uyushmasi, parranda sanoat uyushmalari yetishtirayotgan mahsulotlari bilan bozorlarda o'zining mahsulotlarini chiqarib sotishni ta'minlamoqda. Qishloq xo'jalik vazirligi tomonidan asosiy turdagi qishloq xo'jalik mahsulotlari zaxiralari yaratildi. Narx-navolni ushlab turish, uzluksiz ta'minlab berish bozorni. Asosiy ravishda bozorni narxni sun'iy ravishda narx-navolni ko'tarib ketishini oldini olish maqsad. Bozorda asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining zaxirasi yaratilgan. Aksiyadorlik jamiyati ma'muriyati va departament xodimlarining o'tgan yil may oyida Qibray tumanidagi Agrodynamics korxonasida yetishtirilayotgan pomidor hamda bulg'or qalampirini yetkazib berish borasidagi o'zaro manfaatli kelishuv tufayli bugungi kunda ushbu turdagi mahsulotlar bozor peshtaxtalaridan o'rin olgan. Mahsulotlarning issiqxonadan, ya'ni daladan bozor rastalariga to'g'ridan-to'g'ri yetkazilishda muammolari yo'q. Kartoshka esa Bo'ka tumanidan shartnoma asosida olib kelinmoqda. Aviasozlar dehqon bozorida xaridorlar gavjum, yarmarkalarimiz to'liq ishlab turibdi. Bu yarmarkalarimizda arzonlashtirilgan mahsulotlar qo'yilgan. Arzonlashtirilgan mahsulotlardan go'sht, kartoshka, tuxum, yog', un hamda baliq mahsulotlari bor. Baliq mahsulotlari 9 ta fermer xo'jaligidan keltiriladi Toshkent viloyatini. O'rta Chirchiq, Quyi Chirchiq, Zangiota, Qibray tumanlaridan keltiriladi. Arzonlashtirilgan narxda sotilyapti. Kuniga 2 tonna, 3 tonna ribaliq mahsulotlari keltirilyapti. Bundan tashqari kartoshka mahsulotlarimiz zaxirasi bilan yaratilgan. Hozir tuxum mahsulotlarining narxlari pasaydi, 600 so'mdan 900 so'mgacha bo'lgan narxda tuxum mahsulotlari sotilyapti. Go'sht mahsulotlari ham hozir NDS olingandan keyin sezilarli ravishda pasaydi. Shu yerdan har doim tuxum olib turaman, lekin har doim svijiy sotishadi. Narxlari uncha qimmat emas, arzon. Doimiy mijozlariman. Yangi yilni juda chiroyli kutib oldik. To'kinlik albatta o'zbekistonimizga ko'z tegmasin. Dehqonlarimizga baraka bersin. Bundan bizga chiroyli mahsulotlar yetkazib berayotgan uchun rahmat ularga. Shuningdek, aviasozlar dehqon bozorida aholi iste'moli uchun guruch, un, yog', makaron, go'sht, tuxum mahsulotlari zaxirasi yetarlicha. Buxorolik tanti dehqonlar, tomorqa yer egalari, fermerlar mehnatining samarasi bo'lgan sifatli va mo'l qishloq xo'jalik oziq-ovqat mahsulotlari rastalarga kunma-kun yetkazib berilmoqda. Jarayonlarga departament xodimlari bilan birga barcha hamkor tashkilotlar mas'ullari to'liq jalb etilgan. Tartibli, obod va fayzli bu bozordan iste'mol uchun zarur hamma narsani arzon narxlarda topasiz. Xalqimiz farovonligini ta'minlash davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan. Ana shu maqsadda poytaxtimiz bozorlarida arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari faoliyat yuritmoqda. Zero
inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yerida asosiy e'tibor xalqning davlatdan roziligiga erishishdan iborat. Ushbu yo'nalishdagi ishlarni Yunusobod dehqon bozorida yaqqol ko'rish mumkin. Samarqand viloyatidan keltirilgan sarxil qishloq xo'jaligi mahsulotlari bozor rastalarini to'ldirgan. Narxlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, qish fasliga qaramasdan narxlarning mo'tadilligiga guvoh bo'lamiz. Yunusobod dehqon bozoriga xalqimizni qishloq xo'jalik mahsulotlarini ta'minlash uchun Samarqand viloyatidan piyoz, sabzi, kartoshka, turib, shalg'om arzon narxlarda olib keldik. Xaridorlarimiz minnatdor. Hammasi o'zimizning dehqonchilik. Uzluksiz yetkazib berib turamiz. Baholar juda yaxshi. Narsalarga qo'yilgan mana mol go'shti, qo'y go'shti deysizmi? Olma, banan, apelsin, hammasi mandarinlar ham narxi juda ham odamni qoniqtiradi. Juda ham arzon. Nimaga deganda hozir mana qish bo'lishiga qaramasdan hamma narsa bor. Allohga shukr. Bundan juda ham minnatdormiz. Kayfiyatimiz juda ham a'lo. Prezidentimizga ming bor rahmat. Hamma narsalarni mahsulotlar yetishtirib berayotgan dehqonlarimizga, bog'bonlarimizga, fermerlarimizga tashakkur. Dehqonlarimizni, fermerlarimizni mehnatini orqasidan mana shunaqa mo'l ko'chilik kelishib o'tiribmiz. Tadbirkorlar, tomorqa yer egalari, fermerlarga savdo rastalaridan joy ajratib berilgan, kerakli sharoitlar muhayyo qilingan. Xorazmdan to'g'ridan to'g'ri olib kelib, dehqon narxlarda sotayapmiz. Alangalar mana 10 ming so'm, 7 ming so'm. Bozorda siz uchun qanday sharoitlar yaratib berilgan? Joy haqqi to'lanmaydi, taroz haqqi to'lanmaydi. Shuning uchun mana shu mahsulotlarimizni el yurtga arzon narxda sotamiz. Qancha miqdorda guruch sotdingiz? Xorazmdan 5 tonna guruch olib kelganman yangi yil arafasida. Mana xudo xolasa tugatdik sotib. Endi yana yangidan olib kelamiz. Odamlar duo qilib olib, yana kelib olishayapti. Eng arzoni alanga 6 ming so'mdan hozir. Eng mag'zi shirin Xorazmning guruchi. Yana siylab odamlarni ming so'm siylab beryapmiz, arzonlashtirib. Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Toshkent shahar boshqarmasi xodimlari tomonidan narxlar alohida nazoratga olingan. Ayni vaqtda arzonlashtirilgan savdo yarmarkasi zaxirasida 70 tonna kartoshka, 40 tonna piyoz zaxirasi mavjud. Albatta, yurtimizdagi fayzu baraka bozorlarimizda namoyon.